Assalomu alaykum hammaga. Siz topuch loyihasini tomosha qilyapsiz. Bugungi topuchlarimiz o'zgacha bo'ladi. Shirin bo'ladi. Top 3. If you're there. Sizsiz. Top 3. Bugungi topuchlarimizda ozgina o'zgartirishlar kiritdik. Endi 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni biz emas, aynan siz aniqlab berasiz. Biz o'tkazgan so'rovlarga ko'ra, bizda Toshkent shahrida joylashgan eng zo'r shirinlik uylarini ro'yxati bor. Biz ularga borib ko'ramiz. Siz esa qaysi biri qaysi o'ringa munosibligini aniqlab berasiz. Qani ketdik unda. Hozir Payre Barbik deb nom olgan Toshkentning eng mashhur shirinlik uylaridan biridamiz. Ushbu joyni ochilganiga hali 2 yil ham bo'lgani yo'q, lekin ancha-muncha mashhurlikka erishdi. Ushbu joyning asoschisi Laziz G'ulomov bo'lib, u shaharning eng mashhur konditerlaridan biri hisoblanar ekan. Bilasizmi, bu joy juda ham ajoyib. Oila a'zolaringiz yoki do'stlaringiz bilan kelsangiz, miriqib ketasiz. Men talaba bo'lganim uchun bu yerga kelishdan oldin narx-navo haqida bilgim keladi. Agar siz vaqtingizni maroqli o'tkazmoqchi bo'lsangiz, Fire Republic'ga keling va vaqtingizni maroqli o'tkazing. Bu siz uchun zo'r joy. Big Creative Media'dan TV va internet uchun kreativ promo, video va reklama roliklari. 663-66-60. Hoziroq murojaat qiling. Agar siz shirinlik shaydosi bo'lsangiz, bu yerga kelgan bo'lishingiz kerak. Sezganingizdek, biz Safiya shirinlik uyidamiz. Safiya shirinlik uylariga Muhayyo Ayubova va uning turmush o'rtog'i Akmal Ayubovlar asos solishgan. Bu yer do'stlaringiz va oila a'zolaringiz bilan dam olish uchun zo'r joy. Men talaba bo'lganim uchun bu yerga kelishdan oldin uni menyusi bilan tanishib chiqqan bo'lar edim. Spasibo. Safiya menga yoqdi, ham zo'r, ham arzon. Agar yo'lingiz tushsa, albatta keling. Top 3. Top 3. Agar siz shirinliklarni yoqtirsangiz va Toshkentda yashasangiz, bu yerga kelgan bo'lishingiz kerak. Rahmat katakon. Biz agar sezgan bo'lsangiz, Cake Club'damiz. Cake Club ochilganiga 4 yil bo'ldi va u Toshkentda rahmat katakon. Toshkentda o'zini 4-ta, 5-ta lab shirinlik uylarini ochdi. Har biri bir-biridan go'zal shirin. Rahmat katakon. Ko'ryapsiz, biz so'ramasak ham hamma narsani olib kelib tashlayapti. Biz endi kirib o'tirib, syomkani boshlayapmiz. Rahmat aka katakon. Tilojiz, kirdik. Hamma narsani qo'yishyapti. Xo'yir, gap yo'q. Rahmat. Rahmat, til ojiz bu narsaga. Yeah.
Ushbu shirinlik uyining asoschisi Dilobar opa Nuriddinova. 4 yil ichida 4 tadan ziyod mana shunaqa shirinlik uylarini ochdilar va hammasi bir-biridan zo'r. Bu yer bekordan bekor Toshkentning eng zo'r shirinlik uylaridan biri sanalmaydi. Chunki bu yerga kelganingizda siz o'zingizni xuddi bir boshqa dunyoga tushib qolgandek his etasiz. Keling endi menyu bilan tanishib chiqamiz. Bu yer bizga haqiqatdan ham yoqdi. Oila a'zolaringiz yoki do'stlaringiz bilan kelib, maza qilib dam olib ketsangiz bo'ladi. Mana bugun biz bizning ro'yxatimizdagi eng zo'r shirinlik uylarga borib ko'rdik. Qaysi bir qaysi o'ringa mosligini siz hal qiling. Juda mazali. Aytgancha javoblaringizni izohlarda qoldirishni unutmang. Ko'rishguncha, xayr.